qancha yil bo'ldi bitganiga? 5 yil bo'ldi. Mana 5 yil oldin mana shu Matiz'ni qilgan edik. Qo'l nima, mer deflektorli yangi chiqqan payt edi. Kojinni tapetga qilib tablolarni ko'rasizlar. Bu tabloni haligacha bo'lib bor qo'ya olmaydi. Biz o'sha paytda qo'ydirganmiz. Mersi bilmaymiz qani uni. Hop, mana vaqtda mersi kulchatildi. Tushib ketdimi? Afaldir bax. Yukli qo'yilgan. Yuklarni qani yukka otchi. Oo, mashalloh. Yukka qancha bo'ldi qo'yilgani? 7 yil bo'ldi. 7 yil oldin qo'yilgan mana bu yuk mana. Mashinani bitta baholab qo'yamiz. Mersi denali. Sadr tanimaydigan odam o'zi yo'q. Moy sohasida. Baholasa, mashinani ustini bitta ko'rsatib olamiz. 033. Usta operativniy takoy. Ichida lekin bir narsalar qilingan. Orqasi denalarni ko'ringlar. Zavod qilib tushirib berganda hammasi. Hamta fukunchatil, mes fukunchatillar. O oldida bir narsa kolonkalar. Turoq komponentmi bu? Yo'q. Plus Matiz best. Degan joyi shu. Mana shu mayda detallargacha ahamiyat berganda. Ako print qilgan buni. Buni ham ako print qilgan. Bularga anaqa berganmiz. Moshina pastda ham nima shunaqa top toza turadi. Balonlar ko'rasizlar. Qishda minus 40 gradusda ham moshinani bir kunda bir marta mo'ki qilmasa hisobmas. Moshina yilini so'raymiz hozir. Moshina yili nechchi edi? 12. 2012 yil. Oz nechinchi yil? 2020. 2020. Keyingi yil 10 yosh bo'lganda moshinada. 10 yosh. 10 yillik xotin ekanda. Yapıyor. Ana maşınaki uhud kılıç şuna kadar böyle. Gap bol sınıfın ana. Tuning House hizmetten faydalanışadı böyle her daim. Bak halası. Sıfatlı uşap duruş için her daim maşınaki karab duruş gerek. Hüddü adam uzayı karab yürgeni tabi. Salamat bölüyle bizden kılıçta devam ediyoruz.